Voy, basharangga nima so'rayapsan? Adzaga so'rayman. Bahor quyoshi yomon-da. Yuzingga narsa toshirib yuboradi, kasal qiladi. Bizning basharamiz eshak terisidan ekanda unda. Mani immunitetim pastku, tez kasal bo'laman. Nima kanseraman qaratib yoqding? Atay qilding, ha, jo'ra, atay qilding. Bilardingki immunitetim pastligini. Nimaga buncha dorisan-ku? Mana jigarimga, mana buyragimga, mana buyog'im pishishiga, ya u anularga, shuncha dori olib yuraman-da, immunitetim pastku. Ha, nima chaqirding? Shu issiqda cho'pon bilan shapka kiyib olganmisan? Necha shapka? Shapkamga o'zi tegma kasal bo'lsam, hozir cho'milib chiqqanda mening gutbalayman. Boshlandi. Bir narsa bo'lsa, menga sen javob berasan. O'zing nozikkina bo'lsan. Ona? Ha bolam. Meni o'ldirmoqchimisizlar? Kim oynani ochdi, siqlas debdi, belim og'riydi-yu, ona. Voy, men ahmoq ochib qo'yibman-ku. O'z ona bolasini kasal qiladimi? Uzr bolam, uzr. Ey bolam, qashaqchiga dam olishga to'qqa boraylik. Ya bolam, men to'qqa boraman. Nimaga? Tog'da bosim bor, davlendan chiqadi. Bizimiz boramiz. Bitta yo'li bor. Qanday? Ana, endi o'zimga uyerinman. Bemalol tog'da dam olsam bo'ladi. Birinchi marta skorida toqqa chiqishimiz, Ammo zaksimni ham skorida qilmoqchiman. Vay bana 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 vay vay bana